Og'a degan jonga chindan jondosh bo'lar. Ini degan asli asl qondosh bo'lar. Singil sizga dildosh bo'lar, yondosh bo'lar. Singlisini yig'latmaydi aka degan. Kulfat kelsa ustingizdan kulmaydigan, do'q ursangiz qovog'ini uymaydigan. Zarda qilib lablarini burmaydigan, singlisini yig'latmaydi erkak degan. Yo'qlasangiz tor hovlisi jannat bo'lar. Bu dunyoda borligi bir davlat bo'lar. Novvot so'zi Xudo bergan davlat bo'lar. Singlisini yig'latmaydi aka degan. Taqdirining cho'g'ligini bildirmagan, goh ochin, goh to'qligini bildirmagan. Onasining yo'qligini bildirmagan, singlisini yig'latmaydi erkak degan. Singil yo'qlab borganingiz tavof bo'lar. Bug'doyzorni bossangiz ham savob bo'lar. Mehr bering, sizga haqdan javob bo'lar. Singlisini yig'latmaydi erkak degan. Tashvishlarin yelkangizga ortib qo'ying. Boshin silang, ko'z yoshini artib qo'ying. O'g'lingizning qulog'iga aytib qo'ying. Singlisini yig'latmaydi erkak degan.